bizga ishonib, bizga suyanib turmushga chiqqanda ayollarimiz. Ochig'ini aytganda, biz ular uchun suyanchiqmiz biz. Biz ular uchun ahrammiz biz. Ha, o'sha ayolimiz uchun turib bera olmasak, o'sha ayolimiz uchun suyanchiq bo'lib bera olmasak, o'sha ayolimizga kerak bo'lgan rasxodlarni qilib bera olmasak, qandoq erkak bo'ldik? Mana shuni erkak desa bo'ladimi? Erkak aytgan gapiga javob qo'yish kerak. Nikohda qabul qildim deb qo'ydingmi? Javob qiling gapingizni. Domla so'raganda qabul qildim dedingizmi yo bag'ishladim dedingizmi? Men roziman, men tegaman shunga dedingizmi yo qabul qildim? Qabul qildim dedingmi? Ha, o'sha joyda seryoz maskan taqvo olib o'tirib qabul qildim dedingmi? Ras gapirdingizmi? Endi gapingizga javob qo'ying. Qilib qo'ying. Xotin kasal bo'lsa uyga borib davolamasin.